Ajoyib kunlarning bir yomgʻirli kunida Dream oʻz uyida uxlayotganida bir ovozdan uygʻonib ketdi. Nima? Bu yana qanday ovoz bo'ldi? Hozir yarim kechasi. Bu ovoz qayerdan kelyapti? Xo'sh, tekshirish kerak. Qani edi mening qilichim? Birozgina yorug'lik olib olish kerak. Sekin. Xo'sh. Nima yana eshitilyapti bu ovoz? Qayerdan kelyapti? Nima? Xo'sh. Xo'sh. Menimcha anadan kelyapti ovoz. Nima? Nima bu yerda kuchukcha qolib ketdi. Tezroq, tezroq. Qani edi? Men o'zimga kuchuk asrab olaman deb Jek va nomlaydigan olib olgandim ism. Yaxshi, tezroq, tezroq. Qani? Qani u? Xo'sh, mana sen kuchukcha. Yaxshi. Yaxshi kuchukcha. Men senga Bo'ynoq deb ism qo'yaman. Xo'sh, mana endi sen Bo'ynoqsan. Qani, hozir senga bu yerdan chiqib olishga yordam beraman. Sen men bilan uyimga ketasan. U yerda qurinib olishing mumkin. Endi sen men bilan yashaysan. Yur. Yaxshi, endi chiqib olsang bo'ldi. Xo'sh, chiqa olarsanmi? Chiqa qol, yaxshi. Yaxshi kuchuk. Yaxshi Bo'ynoq. Qani ketdik, yur uyimga. Yura qol. Yaxshi. Yaxshi kuchukcha. Qurinib olding-a? Endi hozircha uxlab olamiz kuchukcha. Xayrli tun. Yaxshi, hozir qo'yib olsak bo'ldi. Xayrli tun endi kuchukcha. Voy. Salom kuchukcha, Bo'ynoq. Yaxshimisan? Oho, ana ertalab ham bo'libdi. Endi nonushta qilib olishimiz kerak va keyin bir ko'cha aylanib kelamiz. Hozir. Xo'sh. Mana senga suyak. Endi men o'zim ham biror bir narsa yeb olishim kerak. Xo'sh, menda olma bor. Xo'sh. Ovqatimiz soni juda kam. Biroz ovqat olish kerak menimcha. Suv zaxirasi ham kamroq. Xo'p, mayli, bir necha kunga yetib turar. Keyin bir ilojini qilamiz. Xo'sh. Yuroq Bo'ynoq. Endi biz aylanib kelamiz. Yur. Xo'sh. Ko'chada nima gaplar? Bo'ynoq. Kela qol, yaxshi kuchuk. Xo'sh. Nima? Bu yana nima bo'ldi? Bu oldin bu yerda yo'q edi-ku. Men buni tezroq tekshirishim kerak. Bo'ynoq, yura qolchi. Bo'ynoq, ke. Yaxshi. Men buni oldin ko'rmagandim-ku. Bo'ynoq, ke. Kela qol, sen ham buni ko'rishing kerak. Nima? Voy, tushib ketdim. Bo'ynoq. Yo'q, voy. Yo'q, bu yerga tushma, axir Bo'ynoq, axir bu yerda lava bor ekan-ku. Xo'p, mayli, buni tekshirish kerak. Bu yana qanaqa portal? Xo'sh, men buni oldin ko'rmagandim. Sandiqda nima bor? Vau, Bo'ynoq, biz xazina topdik. Ko'zlarimga ishongim kelmaydi. Yaxshi. Bo'ynoq, qayerga ketyapsan? Nima ko'rdingmi? Nima topding? Hozir, oppa. Nima? Axir bu yerda shaxta bor ekanki. Biz bu yerda qazishma ishlarini olib boramiz, yur. Bo'ynoq. Kelyapsanmi? Hozir men birozgina yog'och olay. Keyin davom ettiramiz ishni. Xo'sh. Va menda hozircha narsalar yetarli emas. Xo'sh, ikkitagina temir. Bu yetmaydigan. Degan umiddaman o'zi. Xo'sh, bizga yana narsa kerak. Xo'sh, taxtadan bitta кирка yasab olsak yaxshi bo'lardi. Voy, mana shu yoqmaydi. Xo'sh. Mana shu yetadi degan umiddaman. Menimcha yo yetmaydi shekilli. Xo'p, bizga ko'proq narsalar kerak. Tosh olamiz. Yaxshi. Endi esa biz toshdan кирка yasaymiz. Va endi bizga temir kerak. Xo'sh, bu yerda ko'mir ham bor ekan. Yaxshi. Endi temir ham olib olamiz. Bular kerak bo'lishi mumkin. Hop, mayli, bu yerda ikkitagina ekan. Boshqa yo'q shekilli. Xo'sh. Qani, endi yura qol. Xo'sh. Isitishga qo'yamiz, eritamiz temirni. Undan esa кирка yasaymiz. Xo'sh, ungacha bo'ynoq qansan? Bo'ynoq, aman ekansan-ki. Yaxshi. Xo'sh, hozir qaraychi. Nimalar bo'pti? Eribdimikan? Mana eribdi ham. Endi men bundan кирка yasayman. Yaxshi. Qani endi yura qol bo'ynoq. Endi biz bu yerda biroz qazishma olib boramiz. Xo'sh. Yura qol. Asta sekin. Mana bu yerda ehtiyot bo'lasan. Yaxshi kuchuk. Xo'sh. Xo'sh. Men mana bu yerdan boshlashni nima qilaman? Voy. O'ynoq. Yo'q. В камине в 6 утра фотография твоя. Горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа и все твои обещания пустота.